Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun, xudo xohlasa, ustalar xizmati bo'ladi. Narx navoni ko'rsatib, ishlari aytib tushuntirib boraveramiz, xudo xohlasa. Ustani o'zini yine gap o'tiramiz, nasib etsa. Osmon usta yana geldik, xudo xohlasa. Usta Osmon Xormon. Esselamu aleyküm. Assalomu alaykum. Omon yuribmisiz? Ha, şükür rahmet. Ish nechik bo'lib turibdi? Ne ishlar bo'lib turibdi? Qani, aytib bering, qani, tushuntirib bering, qani. Bir de tüm kapı, şifre kervat. Telefon şifr ishlari bo'lib turibdi. Havo yaxshi. Ne, endi bir narx navo qiziqadi hamma. Ona indi bunu yani figürasına kadar gelişmişe karar veremiyor. Figuraga qarab havo. Şimdi bunu aslında indi aytamam, aytamam bu kadını. Bunu 100 bin sondan, Metr 120 bin sondan vurur. metrni. Ya, metrinde. Pogonni metrda eyladagina telefonni yine metrni yuzda urib yuribdi deydilar. Ha. Siz neda urib yuribsiz? Şimdi bize şirket vurursunuz. Qani? 100 sondan vurursunuz. Havo, Şirket. havo, Şifrem 20'den kalkıp verdiler. havo. Ona şu şirketi 17-18 kalkıp Endi odamlarga qiziqdan nedan nerecha borasiz? Şu yanı ne geldi? O'shar pitnak? Yok, pitnek durur bağlı. Ha, pitnak durish bor. Yanımız Hazarası kamun. Ha, bo'ldi, Hazaras pitnak durish bor, bo'ldi, tushunarli. Qani, endi yine patologlar nedan bo'lib turibdi? Patolog ham ayting. Patolog spor olsa 30'da vurup tuttular. Yırtsaklardan. Ha. Ondan keyin polam şu 35 30 vurup tuttular. 30-35 urib turibdi. Buni kelishtirasam, telefon ob'yem katta bo'lsa, hozir ko'rdim, avvallar ham cho'tkatib uribsiz, lekin liniyalardan ham gap yo'q, молодец. Объём una qarab uraveramiz. Объём ga qarab kelishaverasizlar. Gelişip işleveremiz. Молодец. Объём larına qarab. Ama yani az bitti az bitti ko'rsataman. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rsating. Odamlarga qiziq ag'ov. Usta qarab yurgan odamlar ko'p. Navoiy, pol patolog Kiyoli bu o'ralar ham olib tushib ketamiz bu yerda. Ha, bu o'ralar ham olib bo'laman. Ha, o'ralar ham olib tushib ketamiz. O'ralar birsini 200 dan urib o'tmiz. Ha, olib 200 ming bir o'ra. Bir o'ra 200 so'm. Ana, o'rtoqlar. Ey, moga qarang. U odamlar endi aytadi-da, ish materiali o'zingiz akkasib turib urib uzatsangiz necha so'm bo'ladi? Bu material bo'lsa, gitkanli esa 150 so'mdan. Gitkanlisa Ha. 150 ming so'mdan endi pogonni metr deymizmi uni? Gitkanli kvadrati. Kvadratına qarab mana o'zlari haqiqatda uradigan bo'lsa vajlarini 150 ming so'mdan ekan. Yine xudo xohlasa karkaslarni o'tiribdilar, endi buni xudo xohlasa tening telefonlarni uradilar. Yine ne işler etesiz? Qani, Osmon? Endi hozir havoni yaku, havo qizsa ketaveradi. Maliyaki ish ham ketaveradi. Ha, mallar ham ketadi. Stajga Stajga ham uraveramiz. Короче, universal bu ham universal. Suvoq ishi bo'ladimi, malyarka ishi bo'ladimi, shipr patolog bo'ladimi? Asosiy ish aytib qo'yamiz, lekin buni haqiqiy plotnik. Havo, Plotnik. Asosiy ish. Havo, любой usta bilan solishtirib ko'ringlar ishini. Ishine gap yo'q. O'zim ko'rib yuribman. Tufalam ishlarini chotga etadi. Ishine gap yo'q. Maşallah. Yine bir de endi şifr garaj üstünden şifr oldu. He, şipret adam buldular ama garaj üstüne. Yine. Keyin birden ne versem veremiz böyle. Yana ne versem çıkar. He, biri nevisem chiqadi ekan. Ha, ne versem. Yaxshi. O endi Yine- yerdakilarni kesib tashlaydi. Havo, bu ziyodasini chiqarib qo'yibdilar hozir, keyin oxirida kesib tashladi. Bo'ladi, tunik yapın. He, birileri tunikafon bo'ladi ekan, ha, shucha bo'ladi ekan. Hem de bitirdik yine bir Allah'ım. He, ular hepsini vurdunuzlar. Tamam. He, молодец. Deverekini ponları alıp çıktık şuna. Молодец. İşlerine gap yo'q lekin молодец lekin. Biz yaplandığıyla yerimiz ağzına yetmiy kaldı. Kaytatamızda kasetemiz şimdi bir anda. He, ina. Ha, bir an Ina o'rtoqlar, ina buni ko'ringlar, liniyasini ko'ringlar, o'zlaringiz bir e'tibor beringlar. Şimdi bir apışıp ketemiz bunu alı. Şimdi düzen. O'ralarmi? Hava öreler. Necha so'mdan bu endi her bir o'ra dedik? 250'den tuttum ama apışıp keni. 250'de 200'den urasiz. Size vurup veremem dedim. He. Ineshat chiqadi ekan bu ina. Ha yine belli işi bu aralı birileri bitti yeküldüğümüz gibi bunu nesini zakas ettik 70 kaldı bir yere. Hı. Yo'q, yine ishga gap yo'q lekin yine. Ajoyib chiqibdi. Yurchasalarni ham urib berib turaman yine chiroyli. Bey, gap yo'q. Nakışlarını indi üzerine nelerine Ha, o'zlarini deydi axir. Nakışlarına qarab iş yapıp Молодец, молодец. Misalı bir her kere büklet beraber ola. Figurasını açsalar büklep bereveredi. Şuna kadar biz iş verem. Şimdi lampoçkelerini hem taşap verdik. Lampochka tashlash ichinden mi uni? Lampoçkası indi köprak olsa addenli olardı. Eğer bir ikili olsa addenli olardı. Bo'ldi, Ben bo'ldi. montaj işine girer davuna bir elektrik. Tamam, tamam. Tamam. Ötüp verem. Oh, ina ajoyib lekin Gelişken молодец. nafta iş veremiz. Telefon. Молодец. Yaxshi, telefon raqamlari ham aytib qoldiring. Odamlarga qiziq bo'ladi. Telefon rakamlar şu 99'luk 527 77 35. Azizlar, yine eshitdingizlar. Xudo xohlasa, kim usta qarab yurgan bo'lsa, качественный usta qarab yurgan bo'lsa, bemalol telefon bog'lanishingiz mumkin. Faqat Xazariston Drujba, Drujba Pitnak aralıqında ishlaydi ekan bular. Bemalol urib, savdolashib, объем lari katta bo'lsa dedilarni kelishtirib ishlab berarlar ekan. Narxını geliştirip Ava. veremiz telefonlar. Kelishilgan narxda bo'ladi ekan bu narsa, xudo xohlasa. Geliştirip.